Nevroz bilan kurashish nimaga uni kuchaytirib qo'yadi? Nevroz bilan kurashish nimaga uni qayta faol ishlashiga xizmat qiladi? Assalomu alaykum. Nevroz o'zi bu nima? Nevroz bu inson miyasini himoya mexanizmi, tabiiy himoya strukturasi, ya'ni himoya sistemasi desak ham to'g'ri bo'ladi. Inson buni o'ziga noto'g'ri tushuntirib, nevroz obrazini dushman o'rnida qabul qilishni boshlaydi. Nevrozdan chiqib ketish kerak, uni yo'qotish kerak, u yonish kerak emas, uni bartaraf qilish kerak, undan qochish kerak, uni yakson qilish kerak, uni ildizi bilan quritish kerak degan fikrlar paydo bo'ladi insonda. Nimaga? Chunki o'z nevrozini inson himoya mexanizmi o'rnida emas, dushman o'rnida qabul qilishni boshlaganda boshlanadi bu fikrlar. Endi inson o'z nevrozini dushman o'rnida qabul qiladi. Hozirgi aytib o'tgan holatlarimni amalga oshirishni boshlaydi. Bundan natija olmaydi, chunki nevroz dushman emas bizaga. Bundan natija olmagandan keyin stress darajasi baland bo'ladi bu inson. Stress darajasi baland bo'lib ketgandan keyin miyamiz nevrozni qayta faollashtiradi, chunki u himoya mexanizmi, himoya strukturasi. Aktivlashgan nevrozli inson yana boshlandi. Mana yana bo'lyapti deydi. Yana o'sha xatti-harakatlarni amalga oshiradi va yana nevroz faollashadi. Oddiy tilda aytganda inson doiraning ichiga kirib qoladi. Doiraning ichiga kirib qoladi. Endi xo'p, nevrozni dushman o'rnida qabul qilmas ekanmiz. U himoya mexanizmi ekan. Xo'p, endi nima qilishimiz kerak? Nevrozda muammo yo'q. U himoya mexanizmi. Uni dushman o'rnida qabul qilish umuman foydasi yo'q. Nevrozimizni aktivlashishiga sabab bo'layotgan, ya'ni qayta faollashishiga sabab bo'layotgan ichki jarayonlar bor bizda. Mana shu ichki jarayonlar bilan ishlashimiz kerak ekan. Bu o'zimizga yoqimsiz bo'lgan xarakter bo'laklari, butunlay xarakter emas, xarakter bo'laklari, dunyoqarash bo'laklari, ya'ni dunyoqarashdagi muammolar va odatlardagi muammolar, qayta o'zimizga yoqimsiz qaysidir odatlarimiz bor, shuni qilaveramiz, shu muammolar, fikrlashlardagi muammolar. Ko'p fikrlashimiz o'zimizga yoqmaydi, ko'p odatlarimiz o'zimizga yoqmaydi, ko'p xarakterlarimizdagi qaysidir xarakterimiz o'zimizga yoqmaydi, qaysidir dunyoqarashlarimiz o'zimizga yoqmaydi va insonni o'zi bilan bo'layotgan muomalasi, ya'ni o'zi bilan o'zi chiqishmaslik. Mana shu основной, ya'ni asosiy 5 ta omil bilan nevroz faollashadi. O'zi bilan o'zi chiqishmaydi, o'zini ko'p urishadi, o'zini ko'p koyiydi, o'ziga yomon gaplar gapiradi inson, o'zini yerga uradi, o'zini eng past inson sifatida ko'radi. Mana bu ham qayta stress darajasini baland qiladi insonni va nevroz faollashishiga xizmat qiladi. Mana shu ichki jarayonlar bilan ishlashni boshlaganimizdan keyin hozirgi xalq tilida aytganda nevrozdan chiqishni boshlar ekanmiz. Ya'ni nevroz qayta aktiv bo'lish holati pasayar ekan. Ya'ni bunga qo'shilib qo'rquv, vahima holatlari ham, qaysidir yomon fikrlar ham, qaysidir odatlar ham, hatto ipokondriya holatlari ham pasayishni boshlar ekan. Ichki jarayon bizda nevroz holatini boshqaradi. Ichki jarayon. Bu ichki jarayonlarimiz bilan ishlamas ekanmiz, nevrozimiz qayta faollashadi. Va yana biza o'sha boshida aytganimdek, nevrozni dushman o'rnida qabul qilib, kunimiz, oyimiz, balki yilimiz o'tib ketar ekan. Yana oddiyroq tushuntiradigan bo'lsam, hozirgi biza sanayotgan muammo nevrozda emas, umuman nevrozda emas. Umuman aloqasi yo'q nevrozni. Ichki jarayonlarimizdagi bo'layotgan vaziyatlar nevrozimizni qayta faollashtiryapti. Mana shu ichki jarayonlar bilan ishlashni boshlar ekanmiz, nevrozimiz qayta faollashishidan pasayar ekan. Biz qachonki ishlashni boshlaganimizda, xatti-harakatni boshlaganimizda bu jarayonlar boshlanar ekan. Sog' salomat bo'linglar, hammanglarni yaxshi ko'raman, sog'lik salomatlik tilayman.